Alaykum, assalomu alaykum, Saroy Uz kanalining obunachilari. Mana bugun biz ena bola qo'y so'raganlar uchun Sardarbek ukamizni qo'ralariga kelganmiz. Mana qo'ylarni ko'ringlar, mana Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida, mana Optumchilar mahallasida. Sardarbek, buni soni nechta soni? Aka, bayda hozir 4 ta ona bola. Assalomu alaykum. Va alaykum Obunachilar, assalom. Assalomu alaykum. Bayda 4 ta aka. Mana bu Aha. aka. Mana. Tishini ko'ring aka. Tishini. Hali qo'zi. Ha, hali qo'zi. 4 ta, to'rttasining bolasi sog'liq aka. Aha. Bir qo'rasi qoldi. Mana aka, yomg'ir yomg'ir demasdan obunachilar uchun kelibsiz. Inshaalloh narxini qulay qilib beramiz akajon. Narxi nechi bu, Sardarbek, narxi? Narxini hammasi olaman degan aka. Ha, Ko'ringlar, mana obunachilar, mana qo'ylarni. Bunisi qo'zi, ha? Ha, bunisi qo'zi. Ha. Yondagi sog'liq Ha, sariq bolasi. aha. Sarig'iki qora, buniki ham sog'liq. 4 tish buni tishi. Ha. Bunimiz 2 tish. Buniki ikki tish, ha, buniki? Buniki 2 tish. Ikki tish, ha. Hozir buni ham ko'rsatib qo'ying. Mana. 2 tish. Ha. Endi mana bu qarab turing. Bu ikkitasi narxi отдельно. Отдельно. 4 million 500 mingdan. 4 million 500 mingdan bular, ha? Yirikrog'i. Ha, yirikroq ikkitasi. Bu bitta kashtan, narigi sariq bilan. Bu kashtan bu, ha? Ha, bittasi bu kashtan, Ha. buni bolasi. Ha. Mana shu. Buni bolasi, ha? Sarig'idagi mana bu simjuni. Egizakli yo'q, egizaklisi, ha? Egizaklisi yo'q. Buni narxi 4 million 300 mingdan aka. 4 million 300 mingdan obunachilarga. Xayri Kami bor. yo'q, kami xayri. Bormi xayri, telefon qilsa? Ko'rinmaysa yana o'tamiz aka, xudo xohlasa. Bor, bor aka. Yemishlariga 21 kun garantiya. Behijob sinov o'tishadi. Obunachilar, mana ko'ringlar, mana qo'ylarni. Dasturga aka Samarqandgacha ketaveradi. Samarqandgacha boraveradi доставка si, ha? Ha, любой payt qo'ya olaman deb telefon qilsa, постоянно xudo xohlasa qo'ylar bor, telefon qilishaveradi aka. Bu yoqda mana qo'chqorlarni ham bor, qo'rani ko'ring. Quroliga so'ragan akalarimiz yo'q, qo'chqorlar. Qurg'onlikka. Bularning narxi nechi pul, bularning 3 narxi? million 600 mingdan оптом ga ketaveradi. Tish buzgan qo'chqorlar. Доставка si bor bularni ham, xudo xohlasa. Bitta qo'zichoq, yetim qo'zi, uni 1 millionga beramiz. 1 millionga kichinani, ha? Ha. Qo'zi Obunachilar, sog'lom. mana kelaverasizlar. 1 millionga shu bitta qo'zichoq ham bor ekan mana, xudo Bunisi xohlasa. 2 million 300 ming so'm bu qo'chqorchamiz. 2 million 300 ming so'm mana bir dona bu ham, ha? Qolganlari 3 million 600 ming. 3 million 600 mingdan ekan qolganlari mana. Sariq tishini ko'rsatma deyishmasi mana aka. Sariq tishini bir ko'rs. Ko'ring. Ikkita. Mana ko'ringlar obunachilar, mana. Tishlari yosh xudo xohlasa. Tishlari Birinchi hammasi tishi mana birinchi, ikkinchi tuvish ekan mana. Aka, o'ylanmasdan telefon qilsa, xudo xohlasa dasturlari ham ichida bonuslarni ham qilib beramiz aka. Telefon qilaverasizlar mana. Behijob telefon qilsa, 24 soat ish vaqtimiz.